قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي ان الحياه بلا صلاه موت فيا مسكين صلي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهذه الى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى دم هذا السلام بس علم رحمه الله آه نماز حق دائن كتاب لارنا وقشت دوامي كتاب الصلاة هنا خب فصل في الحكم بين الفريقين وفصل الخطاب بين الطائفتين اكتا جماعة ارتاسته حكم قليش و اكتا طائفة ارتاسته داقة عزرم جب يعني فصل الخطاب ديگانا gapni xulosasi endi endi keldik gapni xulosasiga ikkita mazhabni o'rtasidagi nimaga biz o'zi har oyatdan keyin har hadisdan keyin nima qilyapmiz xulosa qilib qo'yyapmiz mana shu masalada to'g'rilikni bilish bu iymon va kufr haqiqatini bilish ustiga qurilgan bu juda muhim narsa o'zi asli siz menga ayting iymon nima kufr nima o'zi mana shu narsani bilaylik o'shani teskarisi kufr bo'ladi iymonni biling uni teskarisi kufr bo'ladi demak iymon va kufrni biz o'rtasini avval tushunib e, e, olishimiz kerak keyin e, mana shundan keyin isbot va nafiy to'g'ri chiqadi to'g'ri bo'ladi ya'ni isbot degani iymoni bor yo yo'q degan gap keyin to'g'ri bo'ladi kufr bilan iymon bir biriga zid narsa agar bittasi ketsa ikkinchisi uni o'rnini bosadi bir odam ham musulmon ham kofir bo'lmaydi yo musulmon ham emas kofir ham emas deyilmaydi yo musulmon yo kofir bo'ladi mu'min ya'ni qarang kafir va minkum mo'min kofir bor mo'min bor deb turib o'sha taqsim qilib aytyapti uchinchi toifa yo'q munofiqchi uchinchi toifa bor munofiq lekin aslida munofiq kofirlardan u munofiq kofir qalbi kofir odam uni faqat uni ajratish uchun o'sha joyi kelganda ajratildi ahli kitoblar ular ham joyi kelganda o'sha muomala uchun ajratilingan shariatda muomala uchun ularni ajratilingan joylari bor ayollarga uylansa bo'ladi jonliqlarni so'ygan jonliqlarini yesa bo'ladi va hokazo e, lekin umumiy olganda ular hammasi mo'min emas odam ya'ni bittada olganda hammasi kofir deyiladi <laughs> iymon bir asl bo'lgani uchun iymon bir aslki uni bir qancha shohalari bor undan har bir shohasi iymon deyiladi iymon daraxti iymon daraxtini shundoq bir katta suratga chizing o'sha iymon daraxtini tomirlari borku bu e'tiqod bu go'yoki tomir katta katta o'q uh, tomirlari bor tasdiq bor muhabbat bor inqiyot bor tavakkul bor bular ya'ni qalbdagi amallar qalb amallarini agar hisobga olmasa kimdir iymonga qo'shmasa bu murjiyalar bular qalb amalini imom abu hanifa rohimaulloh a'zolarni amallarini iymon demaganlari bilan lekin qalb amallarini iymondan degan u kishi ixtilof nimada abu hanifa bilan jumhur o'rtasidagi ixtilof a'zolarni amallarida shohalarda abu hanifa uni solih amal degan jumhur uni iymon degan xilof suriy faqatgina gapda xilof ma'noda katta xilof yo'q abu hanifa bilan jumhur o'rtasidagi gapda ma'noda xilof yo'q deyilgan xilof faqat nima suriy shun shaklda xilof bor deb aytadi ibn ita rahimaulloh shuni e aytgan uh, abu hanifa bilan jumhur ulamolar o'rtasidagi iymon tarifidagi ixtilof ixtilof nima suriy ya'ni suriy ixtilof degani nima degani ko'rinish ixtilof lekin u ma'noda bir xil narsani e aytyapti bular iymon deyapti abu hanifa solih amal deyapti o'shani o'sha shohasini masalan ko'chada bitta ozorni olib tashlash iymondan dedi hadisda de keldi eng kattasi la illaha illalloh bo'lsa eng kichigi yo'ldan ozorni olib tashlash o'sha yo'ldan ozorni olib tashlasa iymon dedi abu hanifa uni solih amal dedi o'shani qilmagan odam kofir bo'lami jumhur nima dedi yo'q iymon noqis bo'ladi abu hanifa aytdi solih amaldan quruq qoladi u odam natija o'laroq bir xil natija o'laroq kamayib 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 kelib qachon kofir bo'ladi degan joyda hammasi muttafiq bitta joyi bor o'sha qizil chiziq bor qizil chiziqdan o'tsa kofir bo'ladi u qaysi chiziq o'sha qizil chiziqqacha keltirishimiz kerak iymonni biz darajalarini tushunib olishimiz kerak demak iymonni shoxilari kichina kichina barchalari ham iymon deyilaveradi uni to tomirlari ham iymon deyilaveradi lekin u odamni iymoni qurib kufrga qür o'tib ketadigan darajadagi bir to'xtam joyi me'yori bormi bor u nima e'tiqod joyi bu tushunyapsizlarmi u narsa qalbga kelib to'xtaydi qalbga kelib to'xtaydi va tilni aytishiga kelib to'xtaydi kimda kim agar tili bilan kufr kalimasini aytib men nasoro bo'ldim yahudiy bo'ldim degan gaplarni aytsa bu odam kofir bo'ladi bo'ldi u odam kofir bo'ladi uni qalbi bilan ishimiz yo'q bizda chunki bilolmaymiz uni qalbini tili bilan agar aytsak agar kimda kim tili bilan aytsa u mo'min deymiz musulmonman desa agar la illah illalloh desa musulmon deymiz qalbi bilan ishimiz yo'q chunki uni bilaolmaymiz biz olloh biladi uni qalbini lekin shuni bilamizki qalbi bilan agar mo'min bo'lmasa mo'min deyilmaydi ollohni huzurida u uni olloh hisob kitobini qiladi qiyomat kunida tarozilar qalbga qo'yiladi o'zi qalbga e'tibori bilan qo'yiladi <coughs> yana qaytaan aytamiz iymon aslan iymon bir katta asl va nima uni bir qancha shohalari bo'lgach har qanday shohasi uni iymon deyiladigan bo'lgach namoz iymondan xuddi shuningdek zakot ham haj ham ro'za va e, ichki amallar xuddi hayo tavakkulga o'xshagan ollohdan qo'rqish ollohga qaytishga o'xshagan hatto bu shohalar to yo'ldan ozorni olib tashlashgacha boradi bu narsa ham iymon shoxlaridan bo'lgan bir shox yo'ldan ozorni olib tashlash mana bu shoxlardan uni ketishi bilan iymon ketib qoladiganlari bor o'sha qizil chiziq o'sha shunday şo, shoxalar borki daraxtda shunday bir narsalari borki agar u ketsa daraxt quriydi masalan daraxtni da shoxini qirqib tashlsangiz daraxt quriydimi daraxtni da postini shiltib daraxt quriydimi qurimaydimi daraxt dehqonemassilar sizlar daraxtni postini shilib tashlasangiz daraxt qurib qoladi daraxtni tagiga mol baylasangiz ham daraxt qurib qoladih ozuqa yurmaydi po'stidan ketadi o'sha to'xtaydi po'stini shilib tashlasangiz quriydi daraxt demak o'sha shunday bir amallar borki o'sha amal ketishi bilan iymon daraxti quriydigan endi daraxtni bir ikkita bargini yulib tashsangiz daraxt quriydimi yo'q o'sha daraxtni bargini nima bilan cho'p orub urib urib qoqib tashladingiz daraxt turibdi bargi yo'q oldida bitta daraxt bargi qoqilmagan komil daraxt turibdi bu yoqda noqis daraxt turibdi ikkoasidagi farqi bu komil bu noqis lekin ikkovsi ham daraxt ikkovsi ham qurimagan deyiladi bu xuddiki mana u amali kam bo'lgan mo'min bilan amalni ko'p qilayotgan mo'minni misoli qachonki u bu daraxt iymon daraxti qurib taxta bo'lib qolsa kofir bo'ldi deyiladi xuddi o'sha misolida tushunavering demak xuddi ana shu iymon daraxtidek tushunsak uni shunday katta shoxalari borki u shoxa uzilishi bilan xuddiki masalan daraxtni o'q tomiri bor o'rtasida o'sha o'q tomiri uzilishi bilan daraxt quriydi o'shanday bo'layotgan bo'lsa o'q tomiri bu nima iymonni tomiri e'tiqod la ilaha illalloh muhammadi rasululloh deyish olloh va taoloni ism sifatlariga iymon keltirish alloh taoloni yaxshi ko'rish ollohga tavakkal qilish ollohdan qo'rqish itoat qilaman degan e'tiqod ergashaman degan e'tiqodda bo'lish odam agar ergashmaydigan bo'lsa ham agar amalda ergashmasa ham lekin ergashaman degan e'tiqodi bo'lishi kerak yo'q ergashmayman men desa u odam kofir bo'ladi namoz o'qimayman men desa kofir bo'ladi u odam namoz o'qimaslik boshqa o'qiyman o'qimayman deyish boshqa narsa tushunyapsizlarmi namoz o'qimayman desa odam kofir bo'ladi ho'p mana bu shohalardan u ketishi bilan iymon ketdiganlari bor xuddi shahodat shohbasiga shohasiga o'xshagan ulardan uni ketishi bilan iymon ketmaydigani bor xuddiki yo'ldan ozorni olib tashlashga o'xshagan endi bu ikkalasini o'rtasida juda ham farqli katta katta farqli shohalar bor ulardan shahodat shohasiga şah qo'shiladigani bor va o'shanga yaqin bo'ladigani bor va undan yo'ldan ozorni olib tashlashga qo'shiladigan va unga yaqin bo'ladigan shohalar e, bor tushunarli bo'ldimi judayam yaxshi misol bu bizni oldimizga o'sha iymon daraxtini tasavvur qilsak ko'zimizni oldimizga tushunarli bo'ladigan narsa va xuddi shu kabi e, kufr ham ham tomirlik ham shohalik bir daraxt misolida endi kufr daraxtini ko'ring xuddiki iymonni shoxlari bo'lgani kabi iymonni shoxlari iymon bo'lgani kabi kufrni shoxlari kufr bo'ladi hayo iymon shoxlaridan bir shox bo'lsa hayoni kamligi kufr shoxlaridan bir shox shoha deymizmi shoxmi endi shoha va sidiq iymon shoxalaridan bir shoxa bo'lsa yolg'on bo'lsa kufr shoxalaridan bir shoxa namoz zakot haj ro'za iymon shoxalaridan bir shoxa iymondan va uni tarq qilish kufr shohalardan bo'ladi ya'ni kufrdan u kofir bo'libdi degan gaplar mana shundan endi lekin iymon daraxti quridimi uni mana shu ishlarni tarqalish bilan kufr shohasi bir odamda bo'lishi bilan iymon daraxti quridimi yo'q quridi degan deyolmaymiz gap o'shanda ketyapti ular aytadiki kofir deganlar nima deydi iymon daraxti quridi kim namoz o'qimasa uni iymon daraxti quridi deydi va olloh nomi olloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilish iymon shohalaridan olloh nozil qilgan narsadan boshqa narsa bilan hukm qilish kufr shohalaridan masiyatlar hammasi kufr shohalaridan xuddiki toatlarni barchasi iymon shohalaridan bo'lgani kabi iymon shohasi ikki xil bo'ladi qovliy va fi'liy iymon shohasi qovli qavl ikki xil o'zi qovul deganda qovlul qalb va lisan ya'ni qalbni so'zi va tilni so'zi amal ikki xil bo'ladi qalbni amali va tilni amali e, a'zolarni amali qalbni amali va a'zolarni amali amal ham ikki xil qavul ham ikki xil buni yaxshi tushuning ya'ni miyaga yaxshilab joylab oling juda muhim narsa bu va xuddi shu kabi kufr shohalari ham ikki xil bo'ladi qavliy ham so'zlik ham fe'liy ham amallik endi iymonni qovliy shohalaridan şu, shunday shoha borki uni ketishi bilan iymonni ketishi kelib chiqadi xuddi shuningdek fe'liy shohalardan ham uni ketishi bilan iymonni ketishi kelib chiqadi ya'ni shunaqangi fe'liy bir shohalar borki masalan la illaha illalloh shohasi muhammad rasululloh shohasi bu ketishi bilan nima ketadi iymon ketadi yoki qalbdagi muhabbat allohni yaxshi ko'rish ollohni yaxshi ko'rish bo'lmasa bir odam aytayapti la illaha illalloh muhammad e rasululloh men musulmonman like lekin ollohni yaxshi ko'rmayman deyapti yomon ko'raman ollohni deyapti masalan abilla bu mo'min bo'ladimi bu odam la illaha illalloh deyaptiku muhammad e rasululloh deyaptiku u degan bilan kufr amalni qilyapti kufr gapni gapiryapti amal qalbidagi kufr hali amalni iymon amalini shunday amalni tashlayaptiki u amal iymonni aslidan edi daraxtni o'q tomirini kesdi u muhabbat qalbida muhabbat yo'qligini bayon qilyapti bu narsa ya'ni kufr bo'ladi ya'ni millatdan chiqadigan daraxt quriydi iymon daraxtni quritadigan kufr bu ho'p xuddi shundek fe'liy nimalardana shunaqaskufrni qovliy va fialiy ya'ni so'z bilan aytiladigan shohalari va fe'l ish bilan qilinadigan shohalari bor kufr kalimasini keltirish ixtiyor bilan odam olib kelish bu kufr shohalaridan bir shoha bu xuddi shuningdek mana bu nimani shohalardan bitta shohasini qilish bilan inson kofir bo'ladi ya'ni xuddiki butga sajda qilishga o'xshagan va mushafni oyoq osti qilish chunki bu narsalar asl bu fada aslun bu bir asl bu bu yerda boshqa bir asl bor bu bir asl hozir biz buni bitta aslda tushundik ya'ni bu asl qanday iymon va kufrni aslisini tushuntirdik hozir iymon ham qavliy ham fe'liy bo'ladi qavliy bo'lganiikkita bo'ladi qavlul qalb va qavlul isan fe'liy bo'lgani ikki xil bo'ladi fe'lul qalb va fe'lul javari tushundinglarmi kufr ham xuddi shunday ya'ni to'rtta narsani ustiga qurilyapti bu yerda yana bitta boshqa asl bor iymonni haqiqati so'z va amaldan tashkil topgan ya'ni iymon bitta butun narsa emas bitta yaxlit narsa iymon bitta narsa emas bu iymon istilohiy narsa til bilan la illaha illalloh deb qo'ysa musulmon bo'lib mo'min bo'lib qolmaydi u odam til bilan aytib qo'ysa unga qalb qo'shilishi kerak qalbda ham tasdiqlash kerak tasdiqlash bilan birga yaxshi ko'rish ham kerak yaxshi ko'rish bilan birga ergashaman degan e'tiqodni qilish kerak tushunyapsizlarmi avvalam bor ma'rifati bo'lishi kerak qalbda qalbda ma'rifat bo'lishi kerak muhabbat bo'lishi kerak sidiq bo'lishi kerak ixlos bo'lishi kerak ergashaman degan aqida bo'lishi kerak ana bu qalbni amallari bu amallar murakkab bir qo'shilib yaxlitligicha bitta nima amal vujudga keladi bo'lmasa u amal vujudga kelmaydi xuddiki moshinani oling masalan moshina qachon moshina bo'ladi u ko'chaga chiqib yursa moshina bo'ladi bo'lmasa u tovuqga teng bo'ladi uyingizni oldida u qanaqadir hasharotlarga bir nimalarga nima uya bo'ladi u moshinani ramasi turgan bo'lsa moshina deyilmaydi u moshinani ramasi deyiladi u qachon qo'yilish kerak unga balon kerak unga motor kerak unga hadavoylar kerak to'liq ya'ni moshina yuradigan holga kelish kerak lekin pavarotlari yonmasa ham moshin bo'ladimi ya'ni bu demak uni mukammal to'la qiluvchi narsalar bor lekin shunday narsalar borki u moshinni moshinlik moshin sirovidan chiqaradi borib bir chetiga mix bilan qirib qirib tashlasangiz moshinlikdan chiqib ketadimi agar moshinga alov berib yuborsamchi moshinlikdan chiqib ketadimi bo'ldi pishdi u moshin, moshin degani iymon ham xuddi shunday uni bir joyni qirib qo'yayotgan amallar bor uni iymonligini yo'qotadotgan narsa bor iymon degani bitta yaxlit narsa deb tushunamiz biz biz buni nimadan o'rgandik shariatni dalillarini hammasini jamlaganimizda iymon istilohiy narsa ekan shariat tili bilan aytganda iymon va iymon taqozo qilayotgan amallarni barchasi iymon deyildi yo'ldan ozorni olib tashlash solih amal to'g'ri lekin shariat o'sha nima dedi iymon dedi namozni shariat iymon dedi iymonlaringni ya'ni baytil maqdisga qarab o'qigan namozlaringni olloh zoyi qilmaydi deyapti ya'ni o'sha namozni olloh nima deb ismladi iymon deb ismlayapti xulosa shuki iymon yaxlit narsa tushunyapsizlarmi va iymon bu yaxlitlik nimadan tashkil topgan qavl va amaldan tashkil topgan qovul ikki xil bo'ladi dedik aytinglar qovlil qalb qalbni qovli va qavlullisan tilni qovli so'zi amal ikkiga bo'linadi qalbni amali va javorihlar amali namoz o'qish qayerni amali bu javorihlar amali demak amalni tashlash bu kufr amali bo'ladi ollohni hukmi bilan hukm qilish amaliy nima ish amaliy ish mana shu amaliy ishni işte qilmasa tarkul amal bo'ladi tarkul amal bilan kufr amalini qilgan bo'ladi odam qachonki bu e'tiqodga o'tsa kofir bo'ladi mana shuni jamlanmagan odamlar ollohni nozil qilgan narsasi bilan kufr qilmaslik kufr bo'ladi millatdan chiqarish bo'ladi degan odamlarni o'zlari ham men hayron qolaman o'sha kishilarni gaplarida tano'iz borligiga hayron qolaman gaplarni jamlanmaganligiga aytadi ollohni hukmi bilan hukm qilish qilmasa e, agar kimda kim kofir kim, bo'ladi deydi millatdan chiqadigan darajada kofir bo'ladi deydi ho'p endi ayting masalan kufr ishni kofir bo'ladigan darajadagi kufur ishni yetmish yil qilish bilan bir marta qilishni o'rtasida farq bormi kofir bo'lishda farqi yo'q kofirmi kofir yetmish yil ollohni hukmi bilan hukm qilmagan odam bilan bir marta hukm qilmagan odam kofir bo'lishi kerak bir qozi o'tiruvdi qarindoshi bilan bir begona odam hukm talashib keldi bu odam qarindoshini foydasiga hukm chiqarib berdi bilib turib ollohni hukmi bilan hukm qilmadi bu odam kufr bo'laimi kofir bo'ladimi millatdan chiqadimi deyish kerak ular demaydi lekin ollohni hukmi bilan hukm qilmasa qachon kofir bo'ladi valakin ida baddala va va'yaro degan gapni qo'shadi ular u o'zgartirib yuborsa almashtirib yuborsa degan gaplarni qo'shadi ya'ni bu demoqchiki qachonki ollohni hukmi bilan hukm qilmaslik e'tiqod darajasigacha o'tsa keyin kofir deymiz uni ha demak e'tiqod bilan kofir bo'ladi amal bilan emas kimda kim aytsa ollohni hukmi yaramaydi bugungi kunga to'g'ri kelmaydi hozir biz e, internet asrida şey yashayapmiz ollohni hukmi bizni voqeligimizga to'g'ri kelmaydi o'rta asrlardan kelgan arab madaniyati u desa agar bu odam o'sha payt kofir bo'ladi iymonda zarrachasi ham qolmaydi unda qilsa tadbiq qilib tursa ham tadbiq qilsa ham u odam o'zi e'tiqodi u bo'lmaydi deyapti tadbiq qilib tursa ham mayli hozircha qilib turaylik lekin bu bo'lmaydi baribir deyapti ollohni hukmi adolat emas deyapti mana bunday deydigan bo'lsa bu kufri e'tiqodiy bo'ladi qachonki kufr bo'ladi e'tiqod aralashsa kufr bo'ladi namozni tar qilish qachon namozni tar qilish bo'ladi e'tiqod aralashsa namozni tar qilish kofir degan hozirgi masalan shayxlarni eshitsangiz ham o'shalarda ham bir e, tanoizga o'xshagan bir narsani ko'rasiz ba'zilar aytadi uchta namozni tarqilsa kofir bo'ladi ba'zilar aytyapti beshta namozn tarqilsa kofir bo'ladi kufr bo'layotgan bo'lsa uchta beshta deyishni nima de keragi bor butga ke, necha marta sajda qilsa kofir bo'ladi odam uch marta sajda qilsami yo besh marta sajda qilsami nechta namozni tarqia necha ni, marta kufrni ishsa kofir bo'ladi kofir ekan bittasini qilsa ham kofir bo'lishi kerakda uni nima farqi bor endi uni modomiki u kofir ish bo'ladigan bo'lsa mana shu narsa bilan ya'ni ularda tanoqizlikni ko'rasiz buni tanoquzni ketkazayotgan narsa biz ajratib olishimiz kerakki amallar kufr va iymon ham amaliy ham qavliy bo'ladi qavliy bo'lganlari qovlul qolb va lisan bu iymonni rukni bu narsa busiz iymon bo'lmaydi bu va amaliy bo'lgani amalul qolb va amalul javarih bu yerda xilof amalul javorih iymondanmi iymondan emasmi ekanligida abu hanifa bilan jumhur o'rtasidagi xilof amalul javarih iymondanmi iymondan emasmi abu hanifa aytdiki bu iymondan emas bu solih amal iymondan chiqayotgan solih amallar dedi jumhur aytdi iymonni o'zidan dedi ixtilof faqat atamada bu xilof nima dedik suriy ya'ni abu hanifa bilan jumhur o'rtasida bu masalada bir xilof aytadigan xilof yo'q faqat bu abu hanifaga tosh otayotgan odamlar u kishini gapini tushunmasdan tosh otadi deb o'ylaymiz kim agar bu masalada abu hanifani ayblaydigan bo'lsa u kishini maqsadini tushunmasdan turib ayblagan deb bilamiz aslida nima xilof uh, suriy xilof lekin ya'ni lafzi va aytilishlari atamalari hammasi to'g'ri kelayotgani jumhurda aytgan gaplari iymon iymon deb aytdimi iymon deylik shuni bo'ldi iymonni nuri iymon ziyoda bo'ladi desak ular iymonni nuri ziyoda bo'ladi deyishdi iymonni işte. nuri ziyoda bo'ladi jumhur aytdi iymonni o'zi ziyoda bo'ladi ho'p u ziyoda bo'ladi dedik bu kishi iymon ziyoda bo'lmaydi dedik iymoni ziyoda bo'lmasa kofiro'b qoladmi yoki iymoni noqis bo'lib qolsa kofiro'ib qolaimi mana u amalni qilmadi masalan yo'ldan ozorni olib tashlamadi kofir bo'ladimi yo'q ota onasiga yaxshilik qilmadi kofir bo'ladimi yo'q iymon noqis bo'ladi dedi jumhur abu hanifa aytdi gunoh ishni qilgan bo'ladi iymoni nur susayadi dedi natija bir xil baribir musulmonmi musulmon kofirmasmi yo'q kofir emas qachonki imom abu hanifa kofir degan joyga kelganda ular ham o'shani kofir deyishdi bu qayerda bu o'sha e'tiqodiy joyga o'tgandan keyin bu bil ittifoq agar kimda kim namoz farz emas desa kofir bo'ladi deyishdi ko'ryapsizmi shu bu narsa o'sha ixtirob suriyga bo'lib qolyapti qovl ikki xil bo'ladi deyapti ikkinchi asl tushuntiryapmiz qalbni qovli bu e'tiqod bu tasdiq ya'ni qalbdan gapirilayotgan gap va lisan tilni qovli bu islom kalimasini nutqlash gapirish amal ham ikki xil bo'ladi qalbni amali bu qalbni niyati va ixlosi va yana bunga qo'shish mumkin qo'shsh kerak ya'ni mumkin emas sidiqi ya'ni ixlos bilan sidiq bir birini ichiga kirib ketayotgan narsa mutloq aytilnganda qalbdagi e, ixlos qalbdagi niyat qalbdagi ilm qalbdagi e, sidiq qalbdagi inqiyot qalbdagi muhabbat mana bular iymonni nimasi sharti yaqin va ishonchli bu ilm bu ilm e, va niyat va yaqin bitta narsa tushunyapsizlarmi va inqiyot va muhabbat bitta narsa bir biridan chiqib ketayotgan narsalar asosan qalbni nimasi bilan boshlanadi tasdiqi bilan boshlanadi tasdiq nimani ustiga quriladi ilm va yaqinni ustiga quriladi ilm va yaqin bo'lmasa tasdiq bo'lmaydi qalb tasdiq qiladi va qalbda tasdiqlagan qalbga ixlos bo'lishi kerak ixlos bilan tasdiqlamasa tasdiq deyilmaydi u sidiq bilan tasdiqlamasa tasdiq deyilmaydi o'z Uz o'zidan qalb amallaridan nechtasi chiqyapti hozir tasdiq va nima ilm bu ilm tasdiqichiga kirdi yaqin va muhabbat ixlos sidiq va inqiyot ergashaman deyish mana shu yettita narsa iymonni nimasi la illaha illallohni qalbda iymonni sahih bo'lish shartlari amallari bular agar bu amallardan bittasi qalbda bo'lmasa u odam kofir bo'ladi mo'min deyilmaydi u odam endi bu qalbiy amal buni yo'qligini qayerdan bilamiz biz masalan bir odamda o'sha şey yettitadan bittasi yo'qligini qayerdan bilamiz uni tashqaridagi amallari ko'rsatadi bu odamni tashqaridagi amallari bu odamni ichidagisini ko'rsatadi ya'ni qanday ko'rsatadi masalan bir odam payg'ambarni so'kyapti bilan nima qilib payg'ambarni yoki birov masxara qilayotguvdi bu kulib o'tiribdi ha ha deb kulib o'tirgan odam payg'ambarni masxara qilingan paytda kulib o'tirgan odamni qalbida payg'ambarga bo'lgan allohga bo'lgan muhabbati bor deymizmi hech qachon ya'ni bu narsa abaddan bo'lishi mumkin emas kim o'zini ota onasini haqorat qilib o'tirgan odamni gapiga qarab ha ha deb kulib o'tiradi bu qanaqa bu qalbida nima bor deb o'ylaysiz o'sha odamni demak bu qalbdagi narsalar ba'zi narsalar bor tashqarida ochiq ko'rinadi ko'rinmaganini ollohga tashlaymiz ko'rinib qolgani bilan hukm qilamiz biz qalbdagi shuning uchun ham masxara qilgan odamga iqomatul hujja qildik deb nima qilinmaydi masxara qilgan odam o'zi bu mo'min emasman degani bo'ladi bir odam kelib men yahudiyman nasoraman islomdan chiqdim men nasorat bo'ldim desa buyoqqa kelgin seni iqomatul hujja qilaylik deyilmaydi iqomatul hujja nima uchun qilinadi qalbidagi o'sha shartlar topilyaptimi yo'qmi bilishimiz uchun iqomatul hujja qilinadi endi o'zi bilinib o'tiribdiku yahudiyman deb ochiq aytib o'tiribdiku bunga iqomatlhujja qilinmaydi chunki oshkor o'zi aytib o'tiribdi u odam masala ochilyapti ochiqmi o'zi ochiq edi deding alhamdulillah bu narsani tushunish kerak bu ko'p tortishuvlar men bunga qiziganim ko'p tortishuvlar hozirgi kundagi umuman katta bir masalalar shuni orqasidan qancha jamoatlarga bo'lindi takfirchi bo'ldi buyog'i murjia deb bir birini musulmonlar qancha qatl qildi qatl qilyapti davom etyapti va yana davom etadi bu narsalar biz bundagi qovlul faslni bilib olishimiz kerak iymon va kufrni o'zi asli qayerdan boshlanadi nimaga borib to'xtaydi nima u ana shu narsani bilishimiz kerak ana o'shanda keyin odam nafiy va isbotni tushunadi keyin iymonsiz yoki iymoni bor yo mana u kofir yo kopir emas degan narsani keyin hukm qiling ungacha siz bilmasdan turib gapiraverming o'zizcha o'ziz bir narsani o'qib olib bir narsani eshitib olib turib man men bilan gaplashganman hujja bo'lgan u конкретно munofiq u deydi men gaplashganman u munofiqu deydi gapni qarang nima sen gaplashgan odam sen mezonmisan shariatni mezonimisanki birov bilan bir gaplashsang u birdan unga hukm ochilib dela yopilib masalasi hal bo'lsa bu shar'iy istiloh bu shar'iy atamalar biz albatta har bir narsaga shariat mezoni bilan baho berishimiz kerak ho'p agar mana shu to'rtta narsa ketsa iymon kamoli bilan tamomiyla ketadi agarda qalbi tasdiq ketsa lam tanfa baqiyatul ajza qolgan juzlari foyda bermaydi bu eng katta nima daraxtni o'q tomiri bu tasdiq boru daraxtni nimasi o'q tomiri bu chunki qalbni tasdiqi uni qalbni e'tiqodidagi sharti bu va uni foyda beruvchi ekanligidagi sharti iymonni foyda beruvchi tasdiqni foyda nima e'tiqodni foyda berishdagi e'tiqod bo'laman degan narsani asosiysi nima ekan tasdiq bilan boshlanadi yana takror aytib olaylik bir tasdiq nimani ustiga qurilyapti ilm yaqin va muhabbatni ustiga quriladi o'z o'zidan bu muhabbat inqiyot, va inqiyot ergashaman degan narsa chiqadi va bunyana nima ixlos va sidiq ya'ni bu narsa o'sha tasdiq sodiq bo'lmasa tasdiq deyilmaydi sodiq tasdiq ixlos bilan bo'lmasa tasdiq deyilmaydi muhabbat bilan bo'lmasa tasdiq deyilmaydi ergashaman degan tushuncha bilan bo'lmasa tasdiq deyilmaydi va ilm ustiga yaqin ustiga qurilgan bo'lmasa nima bu hech qachon tasdiq deyilmaydi agarda qalbni amali endi uni sidiqini e'tiqod qilish bilan birga qalbda amali ketib qolsa mana bu narsa murjialar bilan ahli sunna o'rtasidagi urush joyi shu yerda murjialar qalbni amallarini qo'shmaydi ular faqat tasdiqun bil qalb deydi bo'ldi tasdiqun bil qalb deydi lekin tasdiqun bil qalb degan odamga o'sha murjiaga men savol berasam masalan savol beramiz ayuhal murjia deymiz ey mo'rjiya bir odam qalbi bilan tasdiqladi va lekin ollohni yomon ko'raman deb aytyapti mo'minmi o'sha odam desa nima deydi agar haqiqiy mard mo'rjiya bo'lsa ha deyish kerak chunki unda tasdiq bor chunki unda tasdiq bor tasdiqlagan odam mo'min bo'lib qolaversa shayton mo'min bo'lishi kerak shayton mo'min bo'lishi chunki shayton allohni tasdiqlaydimi yo'qmi fir'avn ollohni tasdiqlagan buni tasdiqlaganligini olloh aytyapti bizga ular ollohni keltirgan oyatlarni muso alayhissalom keltirgan oyatlarni inkor qildi vaholanki qalblari ochiq aniq ishonib turgan edi qalblari istayqona degani aniq bilib turgan narsa edi ya'ni aniq bilish bu tasdiqni eng mukammal ko'rinishi demak fir'avnda tasdiq bor edi qalbida fir'avnda tasdiq bor edi va shaytonda tasdiq bor edi va shayton fir'avn tili bilan aytmadi shayton tili bilan ham aytdi robbi anzirni ila ey robbim deb murojaat qilyapti robbi bima ya'ni robbim deb murojaat qilyapti allohga shayton tili bilan ham tasdiqlayapti iqror bo'lyapti qalbi bilan ham tasdiqlayapti nimasi bilan shayton bo'ldi bu ha ya'ni qalbidagi amaliy amalni asosiy amaldan bittasini bajarmaslik bilan ya'ni istikbor inqiyotni tark qilish bilan inqiyotni tark qilishni ziddi nima deyiladi de? istikbor deyiladi inqiyoni in tarqilish ya'ni istikbor deyiladi ya'ni istiqborni nimasida nima turadi inqiyot turadi ixlosni muqobilida nima turadi a nifoq turadi ya'ni ixlosnikida va sidiqni nimasida kezib turadi ta kufri takzib turadi ta va ilmni nimasida jahl va shak turadi ya'ni kufr shuning uchun ham bo'linadi kufrul jahlga kufr takzibga kufrul istiqborga kufrul juhudga juhudni muqobilda nima turadi tasdiq turadi ko'ryapsizmi hammasi o'sha qalbdagi murakkab bo'lgan narsalarni ziddida kufr bir qancha shoxlik bularni har bittasi kufr kimda kim agar qalbida boshqa kufrni turlari bo'lmasdan bittasi bo'lsa ham o'zi kofirlikka yetyapti kufru juhud kimni kufri bu misol kimniki bu kufru juhud ya'ni tasdiqlamadi qalbi bilan tasdiqlamadi ha kufri istikborchi shaytonniki va abu lahab abu tolibni kufri qanaqa edi abu tolib tili bilan aytdi qalbi bilan tasdiqladi lekin nima dedi inqiyotga nima qilmadi ergashmayman dedi bu ham shu kufrva istigbor <laughs> bo'ladi shayton bilan bir xil bo'ladi ya'ni ergashmayman dedi ergashmayman deb aytyaptiva istigbor qilmayman degani ergashmayman men degani demak bu narsalar hammasi o'sha bir yaxshilab taammul qilib miyaga joylab olsak inshaalloh oldimizda katta bir nur ochiladi ho'p buniali sunna iymon tamomiy ketgan deganiga ijmo qilishgan va qalbni amali yo'q bo'lishi bilan birga tasdiq foyda bermaydi degan buni hozir shuncha tushuntirganimiz shu va vahu muhabbatu qalbni amali nima qalbni muhabbati va inqiyodi ergashaman deyishi xuddiki iblisga foyda bermagani kabi fir'avnga fir'avnni qavmiga yahudlarga va rasulullohni sidiqini e'tiqod qilib turib ergashmagan mushriklarga to'g'ri keladi bu gaplar balki ular sirron va jahron iqror bo'lishardi ya'ni ham ichidan ham tashqidan muhammad haqmi deganda de, abu jahl nima degan ahnassh kelib aytganda sizlar bu muhammadga qarshi urush qilyapsizlar uni yolg'onchi deyapsizlar haqiqatdan ham yolg'onchimi bu deganda de, abu jahl aytganki yo'q muhammadunq degan muhammad birorta ham yolg'on gapirmagan bo'lmasa bu nimaga buncha urush qilyapsizlar to'g'ri gapirayotgan bo'lsa deganda aytganki biz bilan uh, ularni qavmi xuddiki musobaqaga qo'yilgan otda edik ular bitta amalni qilsa biz bittasini qilardik ular hojilarga suv bersa misol biz hojilarga boshqa narsa qilaydik sharafda talashib kelayotgandik endi ular bizdan payg'ambar chiqdi deb o'tiribdi degan unga yetishaolmaymiz biz payg'ambar bo'ldiki olloh berayotgan narsa uni biladi u endi bu bundan keyin o'lguncha urush qilamiz degan hasad bu hasad bu o'sha nimani abu jahlni kufri qanaqa kufr bo'lyapti ibo bu hasad bu narsa o'sha ibo va istikbor bo'lyapti o'zini katta olyapti ergashmayman deyapti bunga deydi va tili bilan ham uni inkor qilyapti tili qovlan ham bo'lmayapti yo'q yolg'onchisan deyapti vaholanki qalbi ishonib o'tiruvdi xuddiki fir'avnday fir'avnda kufru juhud bor edi va jahadu biha tili aytmayapti lekin qalbi aytib o'tiribdi yahudlar ham xuddi shunday bo'ldi yahudlarni kufrida ham kufri juhud bor chunki ularni qalblari bilib o'tiruvdi bilgan narsalari keluvdi tasdiqlagan qalbi tasdiqlab turibdi lekin tili bilan unga aytmayapti ha to'g'ri shu demayapti juhud shu ya'ni tasdiq qalbi bilan qalbdagi tasdiqni til aytmasligi bu juhud bo'ladi bilgan narsasini inkor qilish bu juhud degani <coughs> ho'p ular aytishardiki yolg'onchi emas deydi lekin unga ergashmaymiz unga iymon keltirmaymiz deyishardi agarda iymon qalbni amalini ketishi bilan ketib qolayotgan -me bo'lsa uni endi javorih amallardan eng kattasini ketib qolishi bilan uni iymonni ketib qolishi nakir sanalgan emas bu ya'ni bu javorih amallaridan eng kattasi degani qaysi o'sha namozda aytyapti bu ya'ni uzoq sanalmaydi ya'ni bunarsa. bu narsa bu kopir degan odamlarga to'g'ri keladi bu gap mana shu tomondan xususan agar qalbni muhabbatini yo'qligidan kelib chiqqan bo'lsa qalbni inqiyodi yo'q ekan degandan kelib chiqsa bu agar qalbida muhabbat bo'lganda edi qalbida inqiyot ergashaman degan bir aqidasi bo'lganda edi bu qilardi bu ishni işte. degan darajada bo'lsa bu buni amaltar qilishi bu narsa bu narsa o'zi nimadan kelib chiqadi qalbdagi inqiyot va muhabbatni yo'qligi tasdiqni mukammal emasligidan kelib chiqadi tasdiqi mukammal bo'lmagandan keyin muhabbat va inqiyodi yo'q ekan muhabbat va inqiyodi yo'q degani bu buyoqda tashqarida amallarni qilmayapti ekan degani buni taqriri isboti oldinda o'tdi manachunki a'zolarni toatini yo'qligidan qalbni toatini yo'qligi kelib chiqadi chunki agarda qalb itoat qilganda edi a'zolar itoat qilardi va ergashardi ya'ni bu narsa lozim va malzum bo'lgan narsa inson qalbidagi narsa tashqariga chiqmay iloji yo'q inson ichkarida qalbi xursand bo'lib turib tashqarisida o'zini xafa qilib ko'rsatib o'tirishi mumkinmi artistga o'xshab <laughs> mumkin emas odam bunday qilolmaydi artistlik qilsa ham besh o'n minut qilishi mumkin keyin kulib kulibyuboradi o'zi ham ya'ni bu deganiki inson shunday yaratilganki ichidagi narsasini yashir olmaydi shuning uchun munofiq münafık odamni munofiqligi oshkor bo'lmay qolmaydi abadan olloh uni bizga yaxshi aytgan narsa shuki bizga mezon v amal qilinglar sizlarni olloh va rasuli va mo'minlar ko'radi dedi ya'ni bu ko'radi munofiq odam o'zini munofiqinin yashirib yurolmaydi oxiri qilib qilib bir kuni shunaqa joyida parod qiladiki bularni namozi ham o'zi toza jonga tegdi deboradi bir kun bularni namozi bularni jannati bularni huriyinlari deb gapiradi sen kimsan o'zi seniki emasmi hur jannat senga kerak emasmi deydimi eshitgan i̇şte odam ana shu joydan bilasizki uni ichidagi narsa boshqa narsa ekanligini tilida joriy bo'ladi alloh subhanava taolo ularni tillari bilan aytiborishini aytgan bizga ichidagi qalbidagi narsalarni tilida shundoq shundoq chiqarib munofiqligini oshkor qilib aytadi qachon qachondir on, yashirib yuradi lekin joy kelgan paytda u munofiqligi ko'rinaveradi <coughs> ho'p bu chiqmay ilojiadam qalbni toati yo'qligidan va inqiyotini yo'qligidan bu toatlarni keltirib chiqaruvchi tasdiqni yo'qligi kelib chiqadi demak tasdiqi yo'q bo'lgandan keyin muhabbat va inqiyot bo'lmaydi muhabbat va inqiyot qalbda bo'lmagandan keyin tashqarida amal bo'lmaydi ichkaridan tashqariga chiqamiz tashqaridan ichkariga kiryapmiz vahu haqiqatul iymon bu tasdiq degani bu iymonni haqiqati shu chunki iymon mujarrad tasdiqni o'zi emas u xuddiki buni vahu degani hozir mana shu aytgan narsamiz degani ekanda bu lozim malzumlik deylik shuni huani ya'ni bu lozim malzumlik tushunchasi iymonni haqiqati o'zi shu chunki iymon faqat tasdiqni o'zi degani emas bu buni bayoni oldinda o'tdi balki u toat va inqiyotni keltirib chiqaradigan tasdiq degani agar tasdiqi qanchalik kuchli bo'lsa shunchalik muhabbat kuchli bo'ladi muhabbat va inqiyot qancha kuchli bo'lsa shunchalik amal kuchli bo'ladi xuddiki asluhu sabitun va va faruhu asluha sabit faruha ana shunday bir daraxt paydo bo'ladi u daraxtni tomiri qanchalik mustahkam bo'lsa bu, bu tomiri shu qalb amallari tasdiq va nima qalb tasdiqdan chiqadigan amallar ameller, qalb amallari u muhabbat va inqiyot bular qanchalik kuchli bo'lsa qanchalik kuchli bo'lsa shunchalik daraxtni shoxasi kuchayadi bu narsa hissiy daraxtda bu narsani tushunamiz daraxtni tomiri qancha kuch olsa yer unumdor bo'lsa yerni unumdorligi yerni unumdorligi daraxtni tomiriga kuch beradi buni iymon misoliga solsak agar tasdiq nimadan kuch oladi nimadan kuch oladi tasdiq ilm ma'rifatdan kuch oladi ilm ma'rifat o'sha daraxtni tuprog'i unumdor tuproq va suv unumdor tuproq va suv havo issiqlik joyida kelib tursa daraxtni tomiri pastga qarab guvillab ketgandan keyin tashqariga bitta ikkita shoxacha kurtakcha chiqaradmi qanaqa daraxt bo'ladi u uni shunday ustiga qarang uni keyin uni guruillab yashnashini ko'rasiz shunaqangi gurillab yashnagan lekin tomiri yo'q bo'lishi mumkinmi mü? abadan mumkin emas yoki tomiri shunchalik zo'r bo'lib turib tepasida ikkita kurtakcha chiqib o'tiribdi degani ham mumkin emas bo'lgan narsa uni tomiri qurtlagan bo'ladi qarasangiz yes, <coughs> kunda bo'lib chirib turgan bo'lsa yo' tomiri juda yam kuchli buni deyolmaymiz uni yani ana bu narsa lozim malzum deganimiz shu iymon xuddi mana shunday narsa agar qalbda iymon mustahkam bo'lsa tashqarida amal bo'lmay iloji yo'q shuning uchun ham sahobalar kelib rasulullohdan so'ragan savoli ey rasululloh menga bitta amalni ayting qilay jannatga kiray qaysi amal allohga eng yaxshi eng yaxshisini ayting hozir nima uchun savollar nimadan bo'ladi hech iloji yo'qmi shuni deydi qilmasa nima bo'ladi ey deydi mana bunaycha narsa bor mana bu shuni qilsa zakot berganda o'zimnikilarga bersam bo'ladimi qarzimdan o'tib yuborsam bo'ladimi ya'ni bo'lmaydi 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 degan joygacha oibborib turib o'sha amal qilinadida a <laughs> chegaraga olib borib qo'yadi va man yabudulloha ala shunday chegaraga o borib ibodat qiladi agar unga yaxshilik yetsa xotirjam turadi bu odam dunyo ham oxirati ham kuygan odam bo'ladi degan demak bu lozimu mavzum iymon mana shunday narsa qalbdagi iymon o'zini samarasini tashqarida ko'rsatmay qo'ymaydi gap nimada bizni tortishuvimiz iymonni kuchliligida zaifligida emas hozir gapimiz iymon qachon qurigan bo'ladi namoz o'qimagan odamni iymoni qurigan deymizmi tashqarida namoz ko'rinmayapti tashqarida ko'rinmayapti de demak buni tomiri qurigan ekan deya olamizmi gap shunda ketyapti tortishuv yana davom etadi hidoyat xuddi shunday bu haqni bilish va uni tabayyun ochiqlab olish degani emas balki u u haqqa ergashishni o'zidan keyin keltirib chiqaradigan ma'rifat u hidoyat degani shu palonchi hidoyatda degani nima degani hidoyatni bildi deganimi yo ergashdi deganimi kimni hidoyatda deymiz biz hidoyatni bilgan odamnimi yo bilib ergashgan odamnimi mo'minlik ham xuddi shunday emasmi tasdiq shunday emasmi tasdiqladi deb kimni aytamiz bilib tasdiqlab ergashgan odamni biz tasdiqladi deymiz bo'lmasa uni tasdiqladi demaymiz uni uni yolg'onchiga chiqaryapti deymiz xuddiki fir'avnday xuddiki shaytonday ular tasdiqlab turibdi bilib turibdi shayton mo'minlardan yaxshiroq biladi desa bo'ladimi ba'zi bu mo'minlardan unda shubha bormi jannat do'zax borligiga shubha bo'lishi mumkinmi shaytonda undagi narsa muammosi nimada uni shaytonni muammosi ergashmay kibr kibr undagi ki o'sha tasdiqi bor ya'ni uni ma'rifati bor hamma narsa bor yaqin bor lekin o'sha kibr uni inqiyotga yo'l qo'ymayapti tasdiqlagan narsasidan chiqayotgan muhabbat va inqiyot chiqmayapti o'rtada to'siq bor u nima kibr to'sig'i ana shu kibr bo'lgandan keyin qalbda amal chiqmaydi qalbda inqiyot chiqmagandan keyin u tashqaridagi amallar butun buzuq bo'lib chiqadi qaydankigan qilish kerak bo'lgan narsalarni teskarisini qiladi mo'minlarni yo'ldan ozdiryapti shaytonlik qilyapti xullas bilib turib shaytonlik qilyapti nima uchun o'zi aslida ilm bu narsani taqozo qilardiku yo'q yo, o'rtada bu buya uni buryuborayotgan narsasi bor u nima ekan kibr ana shuning uchun kibr zarracha kibri bor odam jannatga kirmaydi deganlar rasululloh biz bu narsani oldin boshqa darslarda de mukammal aytgan edik ya'ni kibrni zararlari qayerdan keladi va qanday yo'qotamiz mana bu narsa eng katta dard ahli ilmlarda tolib ilmlarda bo'layotgan ahli xayrlarda ya'ni ahli qayr deyman boylarda bo'layotgan nimalar bu dard raislarda bo'layotgan mansabdorlarda bo'layotgan dard bu keladi u oldin yo'q bo'lib keyin paydo bo'lishi ham mumkin agar siz qalbingizni doim tozalab turmasangiz bilib turmasangiz u keladi o'zi bilmagan holatda kelib qolgan bo'ladi shuning uchun odam doim qalbini tekshirib yurishi kerak gaplashib turish kerak iymonlashib turish kerak ibratlanish kerak eshitib turish kerak ana bu bilan iymon yangilanib yangilanib turaveradi toki qalbingizga bir shayton shundoq bitta urug'ini tashlab ketib qolmasin kelib turib siz bilmagan holatda shunday bitta urug'ini tashlab ketadi u tuxumlaydi ko'payadi rivojlanadi siz o'zizdagi yiqqan ilmingiz bilan o'shani rivojlantirib rivojlantiribyotganinizni bilmay qolasiz keyin sizni qalbingizni ichidan shunaqangi ko'p tuxumlar ochib chiqadiki bu o'zingiz o'zingiz kontrol qila olmay qolasiz u narsani ko'ryapsizmi qani muammo nimadan kelyapti ana shu narsani to'g'rilab turish uchun doim doim inson Allohdan hidoyat so'rab turadi doim ilmga muhtoj bo'ladi iymonni yangilab turishga muhtoj bo'ladi odam bunga yana foyda beradi yaxshi do'stlar va musibatlar insonga kelayotgan musibatlar ham uni to'g'irlab turadi tekshir o'zingni degani musibatlar keladi odamni kibrlanishdan boshqadan qaytaradi ba'zan mansabda yiqilishi ba'zan kasal bo'lishi yaxshi ko'rganlardan ajralishi qamalib qolishi va hokazo va hokazo ochlikda qolib ketishi odamni har xil xavflar kelishi bu ne'mat bu biz uni havas qilmaymiz lekin alloh taoloni insonga berayotgan nima o'sha tarbiya nimalari soatlari bo'ladi bu خب و هکه دل هو مجرد معرفة الحق بو هدایت هم قطش نه از ماست بلکه ایرجش کرده و تقد عمل قلش کرده والعمل عمل به موجبیه و الأول هدایت اگر برنس هدایت دیل سام بو احتدانت کل تربش بو الله طالعت کنده وَأَمَّا ثمود فهدای ثمود قومانه بس هدایت لدیک فاستحب العمل على الهدى. ular ko'rlikni hidoyatdan afzal ko'rdi o'sha alal hudadagi al huda qanaqa hidoyat bu qaysi haqiqiy hidoyat tavfiq ana shu tavfiqdan o'rniga ular ko'rlikni o'zlariga afzal ko'rdi bo'lmasa hidoyat keluvdi ularga kama tasdiq xuddiki tasdiq e'tiqodi agar tasdiq deyilaversa de ham u iymonni keltirib chiqaradigan tasdiq emas bu zotan u tasdiq shaytonda ham bor dedik u tasdiq firavnda ham xomonda ham bor dedik sen mana shu aslda yana murojaat qil va uni doim ko'z oldingda keltirib yaxshilab tushunib olishing kerak bo'ladi deyapti haqiqatda bu bu murojaat qilishga haqli bo'lgan dars bu buni yaxshilab tushunib olinglar kimda agar agar ozroq bo'lgan tushuncha kam bo'lib qolgan bo'lsa tushunmay qolgan bo'lsa murojaat qilsin qaytadan murojaat qilsin toki mana shunda yuzga yuz tushunmaguncha o'tmang men tavsiyam shu to'qson to'qqiz bo'lib qolsa ham o'tmang bu narsa juda ham muhim narsa iymon va kur masalasi bu juda muhim narsa shunchalik ochiq narsaki odamni ichi achigan narsasi mana shu ochiq narsada mo'minlar tushunmasdan unisi toifaga o'tib ketgan bunisi bu toifaga o'tib ketib qolgan bir birini kofir degan yoki bo'lmasa qaysi toifaga qarasangiz amal qilmasak ham bo'laveradi degan bu narsani masalani qovlul fasli shu ya'ni bizga hozir yechib beradigan xulosa shu undan keyin hozir shayx yana bitta Iı, muhim narsa mavzuga tegishli narsani aytadi kufr ikki xilligi kufrni amaliyligi va e'tiqodiylik bu haqida biz juda ko'p gapirdik inshaalloh buni keyingi darsda o'qiymiz buni mavzumizni nimasi bu nima nima deydi yechib beruvchi narsalardan bu ham chunki o'zi asli tortishuvimiz nimada namoz o'qimagan odam kofirmi kofir emasmi ho'p kofir kofir deyyotgan bo'lsa qanaqgi kofir e'tiqodiy kofirmi yoki amaliy kofirmi gap shunda inshaalloh shayxni gaplarini keyingidarsda eshitamiz uni rasululloh alayhi muhammad vasallammuhmadl valhamdulillahi robbil alamin <laughs>